Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga juda ajoyib taklifimiz bor. Hozir biz turgan joyimiz bu Yunusobod tumani Zenit zavodi yonida qurilgan 6 sotiqli uyimiz. Bu uyimiz yaqinda qurilib, 3 qavatdan iborat. Umumiy kvadraturasi yashash joyi 450-500 kvadrat. Qani ketdi shuni obzorini bugun sizlarga qilib beramiz. Tarafimizda darvozamiz joylashgan. Elektr tarzda ochilib va yopiladi. Qani ketdik, uje ichkariga kiramiz. Kirishingiz bilan ahamiyat berishingiz mumkin. Eshiklarimiz juda ham baquvvat, temir eshiklarimiz. Shu orqa tarafimizda ko'chada joylashgan sanuzelimiz bor. To'riga qarasangiz, etta letniy kuxnyamiz yopiq. O'ng tarafimizda esa shu bitta ikkita mashinaga joylash mo'ljallangan yopiq avto turargohimiz bor. Qani ketdik, biz endi ko'cha hududlarini sizga aytib beramiz. Aytganimizdek, hozir birinchi bo'lib sizlarga ko'chani obzorini qilib beramiz. O'ng qo'limizga joy bu ko'chada joylashgan sanuzelimiz. Kichik hovlida deyin, ko'chada. Ko'chada, hovlida joylashgan sanuzel. Sanuzelimiz dush bilan jihozlangan. O'ng tarafingizga qarasangiz, bu o'sha yashil hududlarimiz bor. Qani ketdik, endi biz yozgi yopiq oshxonamizga o'tamiz. Yozgi yopiq oshxonamiz butunlay jihozlangan. Ahamiyat berishingiz mumkin. Hamma kerakli jihoz, o'choq, hammasi bor. O'choq, barbekyu, shashlik, hamma narsa shu. Qo'shimcha dashi tandir ham o'rnatilgan. Somsa ham yopilgan. Ketdik, endi biz ko'cha hududimizdan uyimizga kiramiz. Aytib o'tganimizdek, uyimiz 3ta qavatdan iborat, 1-chi, 2-chi etaj va qo'shimcha sakonli podvalimiz ham bor. Uy zo'rda. Uyimiz aytgancha narximiz hozir 480 ming boshlanishi, hali kelishsa bo'ladi. Qani ketdik. Kirishimiz bilan tambur hududda turibmiz. Eshikni kirish bilan tambur hududda qulaylik tarafi shundaki, ikkita eshik bilan yopiq joy. Yozdan qishin, например, eshikni ochganda sovib yoki issiq ketmaydi. O'zini haroratini, temperaturasini ushlab turadi. Shu tambur hududimizda garderobimiz joylashgan. Ikkita garderobimiz bor, o'ng va chap tarafimizda va mana uyimizga ham kirdik. Bu turgan joyimiz birinchi qavatimiz. Birinchi qavatda 3ta xonamiz bor. Turgan joyimiz xol. O'ng qo'limizda oshxonamiz joylashgan. Chap tarafimiz bu takoy mini xol, umumiy zonamiz bor. Keling, umumiy zonadan boshlaymiz. Umumiy zonada mehki mebellarimiz joylashgan, ajoyib dizaynda qilingan nemetskiy va italyanskiy abolarni miksib qilingan bu joyda yoritish uchun bu yerda qandil va galogenlarimiz o'rnatilgan. Qani ketdik, bu zonamizdan oshxonamizga o'tamiz. Hamma eshiklarimiz juda ham bir baquvvat, ajoyib uslubda qilingan MDF eshiklarimiz. Kiring shundoq. Mana kuxnyamiz ham butunlay jihozlangan, elektr pechka, mikrovalnovka, katta 2,5 xolodilniklarimiz bor. Va o'rtamizda astrovok ham o'rnatilgan. Ajoyib uslub dizaynda qilingan. Va qo'shimcha bu yerda o'tirish uchun barni stulchiklarimiz ham bor. Aytgancha, bu uyimiz butunlay to'liqlay jihozlangan va hamma mebel, uskunalari, texnika bilan sotilmoqda. Shuning uchun bu uyni olsangiz, prosta kelib, kalitini, eshikni ochib, bemalol yashab ketishingiz mumkin. Aytgancha, bu uyimizda 4ta sanuzelimiz bor. 2ta umumiy sanuzel va 2ta sanuzelimiz yotoqxonada joylashgan. Hozir biz umumiy sanuzelni sizga ko'rsatib beramiz. Qani ketdik, mana umumiy sanuzelimiz. Bu vanna bilan jihozlangan, bu yerda qo'shimcha stirali mashinkamiz bor va 2ta unitas, bittasi yosh bolalarga mo'ljallangan. İkincisi ise takoy bir profesyonel, yaponski
unitazimiz cihozlangan va ikkita umuvallik ham bor. Qani ketdik, bu yerdan uje biz asosiy mehmonxonaga o'tamiz. Mehmonxonamiz ham stol-stullar bilan jihozlangan, yong'oq daraxtidan ishlangan stol-stullarimiz, ikkita kandilimiz bor va ikkita uslubda qilingan italyanskiy abolarimiz ishlatilgan bu joyda. Pollarimiz, tepli pol bor va qo'shimcha radiator ham o'rnatilgan. Ajoyib uslub. O'zbekona sizga mos bo'ladigan dizaynda qilingan. Qani ketdik. Endi bu hududimizdan birinchi etajda joylashgan yotoqxonamizga o'tamiz. Aytib o'tganimdek, yotoqxonamiz sanuzel bilan jihozlangan, qo'shimcha mebellar ham bor. Garderob uchun mana bu yerda shkaf, razvijnoy shkaf, palas, двухъярусный кровать. Ой, двухместный. И bu joyda shu sanuzelimiz bor. Sanuzelimiz dushli. Unitazlarga endi ahamiyat berishingiz mumkin. Juda ham ko'p mnogofunksionalni unitazlar o'rnatilgan. Qo'shimcha yana garderobimiz bor. Qani ketdik, biz birinchi podvalga o'tamiz. Podvalimizdan keyin уже ikkinchi qavatimizga chiqamiz. Podvalimiz deyarli svobodniy planirovka qoldirilgan. Hozirgi kunda bu joyimiz как игровой зона va trenajyor hududiga o'xshab ishlatilinadi. Lekin bu joyga deyarli hamma kerakli shnurlar tortilgan. Provodkalar o'tkazilgan. Xohlaganingizdek bu yerda igrovoy hudud qilib qo'yishingiz mumkin. Bu yerda shu podsvetka qo'shimcha podsvetka takoy diskoteka stilida mo'ljallangan joy edi yosh bolalar uchun. Ahamiyat bering. Ajoyib abo'ylar. Yoritish uchun bu joyga mana qo'shimcha provodkalar yana tashlab ketilgan va bu joyda yana umumiy chap taraflariga devorlariga qarasangiz, bu provodkalarimiz kolonkalar uchun tashlab ketilgan. Podvalimizda kinoteatr hududi bor, bilyard hudud, xolodniy komnata va qo'shimcha katelni ham bor. Bu xolodniy komnatani sizga ko'rsatib beramiz. Mana xolodniy komnatamiz. Bu joyimiz kinozalga mo'ljallangan joy. Hamma narsa, hamma provodkalarimiz o'tkazilgan, HDMI shnurlarigacha bor. Mana bu joyda asosiy texnika qo'yiladigan joy bo'lib mo'ljallangan. Ana ketdik biz kinozal hududimizdan. Bu o'z bilyardga mo'ljallangan, lekin o'z xohishingizcha boshqa zonaga preobrazovat qilishingiz mumkin. Bu joyimiz uje bette katelni, ikkita italyanski katollarimiz o'rnatilgan, juda ham baquvvat katollar. Bemalol xonadonni isitib va isitib berishadi. Qani ketdik, biz hozir podval hududimizdan ikkinchi qavatimizga o'tamiz. Lestnisamiz joylashgan, lestnisamizdan hozir bir ikkinchi qavatga ham chiqamiz. Ahamiyat berishingiz uchun bu joyni yoritish uchun kattakon 2 metrli oynamiz qo'yilgan, undan tashqari qo'shimcha devorga o'rnatilgan qo'shimcha yoritgichlar ham bor. Tepamizda galogen bor. Ikkinchi qavatga chiqqanimizda ajoyib qandilni ko'rishingiz mumkin. Hozir turgan joyimiz bu ikkinchi qavatimiz. Ikkinchi qavatimiz 4 ta xonadan iborat. Undan tashqari bu yerda qo'shimcha umumiy sanuzelimiz ham bor. Mana o'ng tarafimizga qarasangiz, bu xonamiz ofisga, ya'ni bir kabinetga mo'ljallangan xonamiz. Ajoyib uslubda qilingan. Bu yerda galogen qandillarimiz hamma narsasi o'rnatilgan. Ikki xil abo'ylarimiz ishlatilgan. Dash 3 xil abo'y. Bu abonelarimiz nemeski. Hovli tarafimizga qaragan oynalarimiz bor. Radiator bilan bu xonamiz isitiladi. Pollarimiz juda ham sifatli tarket bilan ishlatilgan va MDF eshiklarimiz ham bor.
palaslarımızga, şu gilemlerimizga ahamiyat berishingiz mumkin. Bu ajoyib Samarqanddan keltirilgan gilamlarimiz bor. Bu gilamlarimiz ham shu xonadonda qoladi. To'rimizda joylashgan hududimiz bu yosh bolalarimizga, shu yosh bolalarga mo'ljallangan hudud bo'lib, bu yerda svobodni planirovkada turibdi. Xohlaganingiz bu yerda televizor ham qo'yishingiz mumkin. Takoy igravoy zona qilib qo'yishingiz ham mumkin. Qani men aytib o'tmoqchiman, bu joyimizda mansardamiz ham bor. Mansardagi shu ham lesnitsadan chiqishingiz mumkin. Qani ketdik, biz hozir sizga shu birinchi yotoqxonamizni ko'rsatamiz. Bu yotoqxonamiz qizlarga mo'ljallanib, bir ajoyib dizaynda qilingan. Qizlarga mo'ljallangan bir pushti ranglar ishlatilgan ikki xil abolarimiz bor. Mebel, kravat hamma narsa bu yerda qoladi. Bu yerda xuddi birinchi etajga o'xshab umumiy sanuzelimiz joylashgan. O'ng tarafimizda, o'ng qo'limizda bu ikinci etajdagi takı mini zalımız bor. Zal ham iki xil abu ishlatilgan, qandillarimiz bor yoritish uchun va qo'shimcha galogen ham o'rnatilgan. Ha, aytgancha bu xonadonimizda hamma xonalari o'zini konditsionerga ega. Konditsioner ham qoladi. Qani endi keling biz zaldan shu o'g'il bolalarga mo'ljallangan yotoqxonaga o'tamiz. Bu roditelskiy yotoqxona qilsam ham bo'ladi. Nega desangiz, bu xonamizda sanduzil ham bor. Xonamiz juda katta. Kvadraturasi deydi bir 35 kvadrat. Bu sanduzilimiz vannali. Videomuz ham yakuniga yetdi. Uyimiz yoqgan bo'lsa like bosing, kommentariyada fikrlaringizni qoldiring. Agarda siz shunga o'xshash uylarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, sotmoqchi bo'lsangiz yoki qurmoqchi bo'lsangiz, bizning Golden Key komandamizga murojaat qilishingiz mumkin. Chunki bizning komandamiz uyni qurilishidan boshlab, loyihalashtirish va sotishigacha sizga yordam beradi. E'tiboringiz uchun rahmat, ko'rishguncha xayr.